Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan o'tadigan mavzuyimiz antagenezning ilk bosqichlarida insonning psixik rivojlanishiga xos xususiyatlari. Bizda bugungi mavzuni yoritish uchun rejalar quyidagicha. Birinchisi, perinatal va chaqaloqlik davrida psixofiziologik xususiyatlar. Ikkinchisi, go'daklik davrida jismoniy va psixik taraqqiyotning kechishi. Uchinchisi, ilk bolalik davrida jismoniy rivojlanish. To'rtinchisi, ilk yoshdagi bolalarning aqliy taraqqiyoti. Xo'p, mavzudagi bizdagi bugun o'quv maqsadimiz quyidagicha. Ta'limiy maqsad: bo'lajak pedagoglarda tug'ilish davri inqirozi, perinatal, chaqaloqlik, go'daklik va ilk bolalik davri psixofiziologik, jismoniy, shuningdek aqliy rivojlanishiga xos xususiyatlar haqida ilmiy bilimlarni hosil qilish. Ikkinchisi, tarbiyaviy maqsad hisoblanadi. Bizda tarbiyaviy maqsadimiz quyidagicha: bo'lajak pedagoglar ongiga insonning shaxs sifatida shakllanishda perinatal va chaqaloqlik davri psixofiziologik rivojlanishining ahamiyatini singdirish. Uchinchisi, rivojlantiruvchi maqsadimiz quyidagicha: mavzuni ta'limiy va tarbiyaviy o'quv maqsadlari asosida talabalar dunyoqarashini kengaytirish, perinatal va chaqaloqlik davridagi bolalarning psixofiziologik rivojlanishini aniqlashga oid ko'nikma va malakalarni shakllantirish. Perinatal va chaqaloqlik davridagi psixofiziologik xususiyatlar. Psixofiziologik xususiyatlar quyidagicha bo'lishi mumkin. Bolaning ona qornida paydo bo'lgundan tug'ilguniga qadar bo'ladigan o'zgarishlar homilaning perinatal ichki rivojlanishini tashkil etadi. Va har bir davr ona qornida bo'lajak farzandining rivojlanishi bosqichiga tegishli atama bilan nomlanadi. Ona qornida rivojlanish o'rtacha bizda 38 hafta davom etadi va bu 3 bosqichga bo'linadi. Birinchisi zigota bosqichi, ikkinchisi embrion bosqichi va uchinchisi homila bosqichi. Perinatal va chaqaloqlik davrida psixofiziologik xususiyatlarning 3 bosqichi. Bizda zigota bosqichi. Zigota bosqichi 1-2 haftalik homila zigota deb ataladi. Qachon homila bizda embrion davriga o'tadi? Embrion bosqichiga o'tishi 3 haftadan 8 haftagacha bo'lgan davrda ona qornida embrional bosqich deb ataladi va uchinchisi esa homila bosqichiga o'tishi. Homila bosqichiga o'tishi bizda 9 haftadan 38 hafta davomida homila bosqichi deb ataladi. Zigota bosqichi, ya'ni 1-2 haftalik bo'lgan bosqich. Birinchi haftani oxiriga kelib, zigota onaning qon tomirlari bilan birlashadigan hodisa, bu implantatsiya deyiladi. Ya'ni birinchi haftani oxiriga kelganda zigota onani qon tomirlari bilan birlashadi va bu atama fan tilida implantatsiya deyiladi. Implantatsiya jarayoni tugallashi uchun kamida bizga 2 hafta kerak bo'ladi. Shundan so'ng gormonal o'zgarish boshlanadi, ya'niki onada. Keyingisi zigota bosqichida 36 hafta davomida o'sha murtakdan bola tug'ilgunigacha bo'lgan yo'lni bosib o'tishga tayyor holga keladi. Embrion bosqichi, biz yuqorida zigota bosqichini ko'rdik. Ya'ni 1-2 haftagacha zigota bosqichi 3-chi haftadan boshlab esa embrion bosqichiga o'tildi. Embrion bosqichida bizda quyidagi o'zgarishlar davom etadi. Bu quyidagicha: ona qornida rivojlanishning yangi embrional davri odatda murtak hosil bo'lgandan keyin 3-chi haftadan boshlanib 8-chi haftaning oxirigacha davom etadi. 3 haftalik embrion bilan 8 haftalik embrionni solishtirganda uning ko'rinishida sezilarli o'zgarishlarni sezishimiz mumkin. Ular quyidagicha: 3 haftalik embrion uzunligi 2 mm'dan oshmaydi. Xo'p, o'sish va rivojlanishni tezlik bilan amalga oshiradi 8 haftalik embrion. 8 haftalik embrionni biz agar ko'radigan bo'lsak, ularda ko'zlar, og'iz, qo'l va oyoqlarni ko'rishimiz mumkin. Miya va nerv tizimi ham juda tez rivojlanadi. Embrion yuragi 1 oy avval o'z faoliyatini boshlab yuborgan bo'ladi. Demakki, 3 haftalik homila bor yo'g'i 2 mm'dan oshmaydi, lekin 8 haftalik homilada unda deyarli barcha psixofiziologik xususiyatlar shakllana boshlanadi. Homila bosqichining 9-8 hafta bosqichi, homiladorlik bosqichini oxirgi, eng uzoq davom etadigan bosqichi, ya'ni 9 haftadan 38 haftagacha bo'lgan bosqich. O'sha homila bosqichi 9-chi haftadan boshlanadi va 38 haftada tug'ruq bilan tugallanadi. Bu vaqtda homilaning tana o'lchami kattalashadi, organ va organizm tizimlari faoliyat yurita boshlaydi. 4 oylik homilaning og'irligi 113.4 gramdan 226.8 gramgacha davom etadi.
oxirgi 5 oyda homila og'irligi 1984.5 gramdan 2268 gramgacha o'lchanadi va kattalashib borishi mumkin. Va homiladorlikni biz yuqorida haftalar kesimida ko'rdik. Endi oylar kesimida ko'radigan bo'lsak, har bir oyda qanaqa xususiyatlar bo'lishini ta'riflab beraman. Birinchisida, demak, dastavval 1 oylik homilada tuxumdon va urug'donlar diferensiyasi bo'ladi. Ikkinchisi, qon tomirlar 2 oylikda o'sha homilada qon tomirlar tizimi faoliyati boshlanadi. Uchinchisida, homiladorlikning o'sha onaga sezilishi 3 oylikda homilaning onaga sezilishi boshlanadi. 4-chi haftada homilada soch qopining hosil bo'lishi boshlanadi. 5-chi oyda so'rish va yutinish faoliyati boshlanadi. 6-chi oyga kelib bosh miyani o'z faoliyatini boshlaydi. 7-chi oyda homilaning demak hayotchanlik davri boshlanadi. 8-chi oyda o'zini o'sha massasini, ya'ni og'irligini tezda ko'paytirib olish davri hisoblanadi va 9-chi oyga kelib onada tug'ruq jarayoni boshlanadi. Xo'p, sog'lom bola tug'ilishi uchun bo'lajak onalarga vrachlardan asosiy 5 ta tavsiya ta'kidlab o'tadi. Birinchisi, homilador ayol vrach ko'rigida muntazam bo'lib turish kerak 9 oy davomida. Va har bir oy davomida undagi o'zgarishlar daftarga yozib boriladi. Ya'ni homilador uchun alohida bir daftar tutiladi va o'sha daftarga yozib boriladi. Ikkinchisida, homilador ayol to'g'ri ovqatlanish tartibini rioyaga qo'yish kerak. Ya'niki, homilador ayol vitaminlarga boy bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari, go'sht, dukkakli mahsulotlar, oqsilga va vitaminlarga boy bo'lgan mahsulotlarni yeyish kerak va aksincha yarim tayyor mahsulotlar organizm bo'lsa vitaminlar yetkazib bera olmaydigan mahsulotlardan cheklanish talabi qo'yiladi. Gazli ichimliklardan o'sha 9 oy davomida cheklanishni ma'qul deb biladilar vrachlar. Uchinchisi, alkogol va kofein tutuvchi ichimliklarni iste'mol qilish chekish tavsiya etilmaydi. Biror dori darmon yoki tibbiy muolajani qabul qilishdan avval vrach bilan maslahatlashish zarur. 4-chisida, homiladorlik davrida badan tarbiya bilan shug'ullanish zarur. Agar homilador ayol yaxshi jismoniy holatda bo'lsa, tana qo'shimcha og'irlikni ko'tarishda qiyinchilikka uchramaydi. Xo'p, bizda eng oxirgi tavsiya, homilador ayol o'zining ta'qib qilinishiga yo'l qo'ymasligi, ayniqsa homiladorlikning oxirgi haftalarida maxsus mashg'ulotlarga qatnashishi zarur. Xo'p, bizda homiladorlikni, demak, 38 haftagacha bo'lgan jarayonni biz yuqorida ko'rib chiqdik. Endi homila tug'ildi. Homilada hozirgi vaqtda bizda o'sha kognitiv darajalarni bilib olishimiz kerak. Kognitiv darajalar, ya'ni bilish darajalari quyi, o'rta va yuqori bosqich. Birinchi bosqichi quyi bosqich. Bu bosqichli amallarni bajarish, masalan, dalillar, terminlar, tamoyillar yoki tushunchalarni anglash. Bu kognitiv darajani quyi bosqichi hisoblanadi. O'rta bosqich hodisalarni tavsiflash va tushuntirishda ma'lum bilimlardan foydalana olish va qiyoslay olish. 2 yoki undan ortiq bosqichli faoliyatni talab qiladigan tegishli amallarni tanlay bilish va yuqori bosqich murakkab ma'lumotlarni tahlil qila olish, dalillarni umumlashtira olish, xulosalarni chiqara olish va muammoni hal qilish uchun reja ishlab chiqishdan iborat. Chaqaloq dunyoga keldi. Chaqaloqlik davri haqida turli xil olimlar turlicha fikrlar bildirgan. Professor Arken quyidagicha fikr bildirgan chaqaloqlik davri haqida. Chaqaloq bola bizga eng ojiz zotdek tuyuladi. Shunga qaramay, xuddi shu yoshning ham kuchli tomoni bo'lib, bu jihati bilan go'daklar kattalardan ustun bo'lib turadi deb ta'kidlaydilar. Chaqaloqlik va go'daklik davri. Chaqaloqlik, demak, chaqaloqlik davrida har oyda bola 2 santimetrdan o'sadi. Go'dak yoshidagi bola ham jismonan ham psixik ham ijtimoiy jihatdan juda tez rivojlanadi. Uning miya og'irligi har kuni 1,5 gramdan ko'payadi. Lewontovning fikricha, yangi harakatlarni egallash analizatorlar rivojlanishi bilan chambarchas bog'liqdir. Miyaning kattaligi deyarli 20 yil mobaynida ortib boradi. Ya'ni inson tug'ilgandan 20 yoshigacha inson miyasining grammi ko'payib borar ekan. Kattalar bilan emotsional munosabatda shu yoshdagi bolalarning asosiy yetakchi faoliyati hisoblanadi. Demak, bizda go'daklik davri antagenezda demak, davrlar bor ekan. O'sha davrlardan go'daklik davri bizda tug'ilgandan 1 yoshgacha bo'lgan davr go'daklik davri hisoblanadi va go'daklik davridagi asosiy muloqot
emotsional muloqot hisoblanadi. Emotsional muloqot nima? Emotsional muloqot o'sha bola bizga gapira olmaganligi tufayli o'zini o'sha ehtiyojlarini emotsiyalar orqali bizga namoyon qiladi. Ya'ni qorni ochqasa yig'laydi, qandaydir yaxshi ko'rgan insonni ko'rsa quvonadi. Demak, emotsiyalar orqali kattalar bilan muloqotda bo'lar ekan go'daklar. Xo'p, ilk bolalik davrida jismoniy rivojlanish. İlk yoshdagi bolalarning yetakchi faoliyat turi predmetlarni o'rganish hisoblanadi. Predmetlar bilan manipulyatsiya harakatlar hisoblanadi. Ya'niki, ilk bolalik davri 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lar ekan, bundagi asosiy faoliyat predmetli faoliyat. Ya'ni ular predmetlar orqali olamni anglaydi, dunyoni o'rganadi. Agar go'dak bola qo'liga ushlagan narsani oddiy harakatlar bilan kuzatsa, 2-3 yoshdagi bola bu predmetni qismlarini diqqat bilan o'rgana boshlaydi, so'ng o'zi amaliy faoliyatda ishlata boshlaydi. Xo'p, ilk yoshda bu nima degan savollar ularda ko'proq uchraydi va har narsaga olamni o'rganishga qiziqishi ilk yoshda ortib boradi bolada. Xo'p, ilk yoshdagi bolalarning aqliy taraqqiyoti quyidagicha kechadi. 2,5-3 yoshli bola kattalar ko'rsatgan namunasini, rangi, shakli va kattaligiga ko'ra aynan shunday predmetlarni chamalab, idrok etgan holatda to'g'ri topa oladi. 2,5-3 yoshli bola 5-6 ta shaklni, ya'ni doira, kvadrat, uchburchak, to'rtburchak va ko'p burchak va bundan tashqari 8 xil rangni: qizil rang, olov rang, sariq, yashil, ko'k, siyoh rang, oq, qoralarni idrok eta oladi. Bola 3 yoshgacha o'zi topgan so'zlarni asosan predmet va harakatlar nomlarini bildiradi. İlk bolalik davrini boshlariga kelib, bolada birinchi tafakkur operatsiyalari yuzaga keladi. Buni bola biror predmetni olishga harakat qila olganidan so'ng uni sinchiklab o'rganishda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biror bir predmetni dastavval olishgagina urinsa, keyinchalik esa o'sha narsani sinchiklab o'rganib, har biri bilan tanishishni xohlaydi. Ularning tafakkurlari asosan ko'rgazmali harakatlar bo'lib, u atrof olamdagi turli bog'liqliklarni o'rganishga xizmat qiladi. İlk yoshdagi bolalarning savollari: bu nima? Bu qayerdan kelgan? Bu qanday yasalgan? Kimniki? Qachon? Nima uchun shunday? Nima qilsa bo'ladi? Buni qanday ishlataman? Mana shu kabi savollarni bolalar biz kattalarga ko'proq beradi. Bolaning nutqini o'sishi. Bola nutqini o'sishi turli yoshda turlicha kechadi va bu individual xususiyatlar hisoblanadi. Va mana shuni umumlashgan holatda 1,5 yoshda bola o'rtacha 30 ta 40 ta so'zdan to 100 tagacha so'zni biladi. 2 yoshning oxirlariga borib bola 300 taga yaqin so'zni bila boshlaydi va 3 yoshlarning oxiriga borib esa 500 dan to 1500 tagacha so'zni biladi. 1,5-3 yoshlarda nutqning rivojlanishi uchun sensitiv davr hisoblanadi. Sensitiv davr bu nima degani? Sensitiv davr bu eng qulay davr hisoblanadi. Ya'niki bola atrofdan nutqni yaxshi egallash uchun 1,5-3 yosh bu demak bolalik davridagi eng sensitiv davr hisoblanar ekan. İlk bolalik davrida shaxsning rivojlanishida men shakllanadi. Ya'ni buni menga bering, meni ko'taring, men ham boraman kabi talablarni qo'yadi. 3 yoshdagi inqiroz bo'ladi bolada. 3 yosh inqirozi quyidagicha: bola o'zini kattalar bilan taqqoslay boshlaydi va kattalar qilishi mumkin bo'lgan huquqi, o'sha kattalarga faqatgina huquq berilgan narsalarni ular ham bajara olishga harakat qilib ko'radi. Nutqni qo'llashning dastlabki belgilari 1 yoshda amalga oshirilar ekan. 1 yosh bola o'zi ma'lum bir narsani nutqda bizga yetkazib bera olmaydi, lekin biz aytayotgan so'zlarni tushunishi mumkin 1 yoshda. Xo'p, 2 yoshda faol nutqni tushunishi va o'zida yuzaga keltirishi mumkin o'sha nutqni. Sizga o'sha faol munosabatda bo'lasiz, uni hammasini o'sha bola tushunadi va o'zi ham o'sha so'zlarni takrorlashga harakat qiladi. Va 2 yoshda bolaning xarakter asoslari shakllanadi. 2 yoshda qo'l va oyoqning funksiyalari aniq belgilana boshlaydi. Xo'p, bundan tashqari o'zi insonda o'zgarishlar evolyutsion, revolyutsion va situatsion o'zgarishlar bo'ladi psixik rivojlanishda. Revolyutsion o'zgarish o'sha ilk bolalik davrida yuzaga keladi. Ya'ni revolyutsion o'zgarish nima? Psixik o'zgarishlarning jadal rivojlanishi, ya'ni juda yaqqol namoyon bo'ladi. Har oyda psixik o'zgarishlar namoyon bo'la boshlaydi. Bunda revolyutsion o'zgarish bo'ladi. Evolyutsion o'zgarish nima? Evolyutsion o'zgarish bu psixik rivojlanishdagi o'zgarishlar u darajada yuzaga ko'rinmaydigan yosh davr.
davri bu. Yetuklik davrida yoki bo'lmasam qarilik davrida psixik rivojlanish u darajada yaqqol ko'zga tashlanmaydigan davr bu evolyutsion o'zgarish hisoblanadi. Bizda demak ilk bolalik davrida revolyutsion o'zgarishlar yuzaga keladi. Xo'p, bundan tashqari ilk bolalik davrida nutqning shakllanishi, harakatlarning, tafakkurning rivojlanishi, obrazli tafakkurlarning dastlabki nishonalari, qo'l predmet harakatlarining rivojlanishi, o'z xatti-harakatlarini irodaviy boshqarishning ko'rinishlari. O'zini o'zi anglash yuzaga kelish, ya'ni o'z-o'zini anglay boshlaydi 3 yoshga kelib. 3 yoshda dastlabki axloqiy qoidalar egallanadi. Ya'niki bu narsani qilma, bu narsani qilsang uyat bo'ladi kabi tushunchalarni tushunishi mumkin 3 yoshda. Bugungi mavzuda demak biz antagenez bosqichlari, ya'ni antagenez o'zi nima? Antagenez ontis mavjud jon zot, genezis rivojlanish. Antagenezdagi ilk bolalik davri, psixik rivojlanish davri haqida bugungi mavzuda sizlar bilan tanishdik va yuqorida o'sha har bir yosh davrining psixoemotsional, psixofizik xususiyatlarini ko'rib chiqdik. Bugungi mavzumiz shundan iborat edi.